assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hurmatli azizlar do'stlar hurmatli tolibi ilmlar bugungi mavzuyimiz ibn sino rahmatullohi alayhning ujuza asaridan oltinchi zaruriy omil hisoblangan nafsoniy holatlar ya'ni ruhiyat to'g'risida bo'ladi yana e, ruhiyatning jismga ta'siri to'g'risida so'zlashib o'tamiz biz ish faoliyatimizda shunga guvoh bo'ldikki atrofdagi har bir holat bizni ruhiyatimizga salbiy yoki ijobiy ta'sir o'tkazadi masalan qo'rqish g'azablanish shodlik xafalik turli xil jism kasalliklariga olib kelishi mumkin va biz ish faoliyatimizda hech qanday kasallik belgilari bo'lmagan bemorlar juda kuchli asabiylashish g'azablanish hisobiga yurak bosh miya kasalliklari va yana e, buqoq kasalligi va yana qandli diabet kasalligini orttirib olganini o'z ish faoliyatimizda ko'rib guvohi bo'ldik mana shu haqida e, ibn sino rahmatullohi alayhning nafsoniy kayfiyatlarni insonga ta'siri to'g'risida aytgan gaplarini demak bugun men sizlarga o'qib eshittirib beraman ikki yuz to'qqizinchi qoida g'azablanish haroratni qo'zg'atadi va ba'zan u jismga zarar ham yetkazadi demak g'azablanishni hamma biladi qanday holatga tushishini va aytyaptilarki jismga zarar ham yetkazadi demak turli xil bedavo bo'lgan kasalliklar onkologik kasalliklar yurak ishemik kasalliklari miyaga qon quyilishi mana shu kuchli asabiylashish g'azablanish hisobiga bo'ladi ikki yuz o'ninchi qoidada ustozimiz aytyaptilarki qo'rqish esa sovuqlikni qo'zg'atadi u haddan oshib ketsa halok ham qiladi ya'ni o'z ish faoliyatimizda shunga guvoh bo'ldikki ba'zi bir tanishlarimizdan eshitdik o'z ish faoliyatimizda ham ko'rdik mana shu qattiq atrofda bo'lgan favqulodda holatlardan masalan o'sha ko'ngilsiz holatlardan qattiq qo'rqib ketib o'zi ham olamdan o'tib qolgan shu odamlarni ko'rdik mana shu qattiq qo'rqish ruhni chiqarib yuborar ekan ikki yuz o'n birinchi qoida shodliklarning ko'p bo'lishi badanning yosharishi demakdir ya'ni xursandchilik xushchaqchaq kayfiyatday yurish doimo tabassumda bo'lish mana shu badanni yosharishi demak ekan ba'zan u ortiqcha semirish bilan ozor beradi ya'ni shodlikni ko'p bo'lishi jismni semirishiga sabab bo'lib demak u kishiga ozor beradi demoqdalar ikki yuz o'n ikkinchi qoida xafalik qayg'u ba'zan oriq kishini o'ldiradi va u ozishga muhtoj kishiga foyda qiladi demak shodlanib yurgan odam har doim shodlanib yurmasdan ora orada xafa ham bo'lib turishi kerak ekan bu hazilomus gap edi sizlar bilan mir abbos hamidov bo'ldi mana shu kitobni yozishiga sababchi bo'lgan va bu kitobni shu kungacha yetib kelishiga sababchi bo'lgan barcha azizlarimizni haqqiga duoda bo'lingizlar va men kaminani haqqiga ham duoda bo'lingizlar alloh taolo hammaga o'z fazlidan ilmulladunni bersin kimki tabobat darslarini o'rganayotgan bo'lsa mana shu olti zaruriy omilni barcha murojaat qilib ularga borayotgan bemorlarga o'qib eshittirib bersin va o'zi ham shu olti zaruriy omilga amal qilsin bu olti zaruriy zaruri zaruri omil barcha barcha bilishi kerak bo'lgan qoidadir bu oltin qoida bu hech ham o'zgarmas mana shunga kimki amal qilsa sog'lom bo'lib yuradi sizlar bilan mir abbos hamidov bo'ldi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh